Assalomu alaykum, Qudrat Uz kanali hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari. Bugun videolarimiz Namangan viloyati 3 tumani Bo'rqo'rg'ondan Boqma ko'chat buqachalar chiqadi. Inshaalloh qo'ldan kelgancha video syomkalarimizni yuritib berish harakat qilamiz. Narx navolarini kanalimizni yangilab obuna qilib biz video syomkalarimizni boshladik. Xo'p. Bugun chizilamiz 2024-yil 17 aprel hafta kuniga seshanba. Yor Citydagi bozor narx navolarini chiqazamiz inshaalloh qo'ldan kelgancha. Xolali pok yurish harakatidamiz. Xo'p, bu ko'chat buqachalar dalaga haydasam bo'ladi, boqsam bo'ladi. Boylar biri 20 ga plus keladi bular hammasi. Narglar sal kichik, eng kichigi ham 1 inch keladi bu, eng kichigini. Mana 15 chiqadi. Eng kichigininki 1 15, eng kattasiniki 1 25 ekanda deyman mana. Qorug' lekin sifati yaxshi bular. Parodasi qanaqa bular? Parodasi angus. O'ttadagi. Ha, mana sangus. Qora. Mickey Mouse. Mickey Mouse. Mana Obliko. Obliko. Eng chekida Greenford. Birinchidagi qani qirg'iz parodan bu? Qirg'iz paroda. Xo'p, mana shu qirg'iz parodadan boshlaydi. Narxi necha pul buni? 14.5 million. 14.5 million ga kami bor. Bozor qancha pul berdi bunga shuni? 13 million qildi. 13 million so'm savdosi bo'ldi. Ha, angus uchun? Angus 16 million kami bor debdi. 16 million so'm kami bor. Bozor qancha berdi? 14.5 million. 14 million 500 ming so'm savdosi bo'lgan. Xo'p, Mickey Mouse uchun? 14.5 million kami bor. Uchalasini 14 million 500 ming so'm kami bor. Bularga qancha berdi shu? 8 million uchalasiga qilishdi. 12 million 800 dan uchovini. Ha, eng chekkada avlik anaqa necha? 11 million kami bor. Bu 11 million. Endi 9 million 800 ming so'm savdosi bo'libdi, lekin bular parodali, zoti bor bular, o'sha go'sht yo'nalishida yaxshi mollar. Kela nomer ayting. 50 elik. 002. Hop, telefon nomerlarini qo'yib ketamiz. 50 elik. 002. 16 16. 2ta 16. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. O'sha ko'chat buqacha parodali so'raganlarga jo'natib qo'yasizlar videoni. Xo'p, bular kimdan ekan? Bular narxini bilib, bitta bilib olsa bo'ladimi? Narxini bilasizmi? 8 8 milliondan kam bor. Bu qanaqa paroda mana o'ttadagi? Limuzin paroda. Bu limuzin. Siz Greenford. Narikov Greenfordda. Boylari biri 20, biri 25 ham kelib qoladi. Lekin mana simiz ekan. Nergilar sal ozg'irroq bo'lsa manisi boqmi simiz ekan. Endi egalari yo'q ekan, nomer qo'yib ketaveri desa. Hop. Man tarafda endi ko'chatlar bilan bular hamma o'sha dalaga qo'yib yuborib boqa deb oladi ko'chatlar. Bular hamma sotilgan variant shikli mo'njal, o'linganlar. Mana ham misol qo'ng'ir rang sotilgan, orqani yongib qo'ydi. Bu narx qancha aka bularni? Boqmalar. Nima deydi bular? Ko'chat buqachalar ozg'irroq. Va narxini necha pul bilasiz sizdanmi? Kimdan bular? Egalari yo'q Mo'njalda. Egasi borini olaveraylik, keling, mayli. Bu mana sotilganlar kimdan? Mo'njalda shu hamma qorni ochgan abitga harakat. Assalomu alaykum ustoz. Hozirlimiz. Charchamay turibsizmi? Obunachilar ustoz bilan ko'rishib qoldik. Hozirlimiz bilan mol olitgan ekanlar. Buni narx qancha bo'ldi o'zi aka? 10 million so'm savdosi bo'ldi. 11 million kam bor aytib, 10 million so'm savdo bo'ldi. Boylari biri 10 kelib qoladi-a? Ha, balarroq. Biri 10. Qirg'iz paroda lekin. 10 million so'm savdosi bo'ldi o'zi. Bular ham sizlardan mollar ham qolganlar. Egasi shuda eski. Egalar qanday endi buni? Yana qaysidir savdo bo'lib turibdi o'zi shu yerda. Shuni ham bilaylikchi. Bu qancha bo'ldi aka savdosi buni? Buni 11 kam bor deganmiz. 11 million kam bor. Qirg'iz parodan bu? Qirg'iz parodan. Bozor qancha berdi shunda bunga? Bozor 10 bilan 9 yarim orasida bo'yapti. 9 million 700 ming bo'libdi-da Mo'njalda. 9 million 700 ming so'm savdosi bo'libdi buni. Buni dala buqacha bular o'zi tashlansa, kuzga o'tib shundoq bog'lanadi. Erta bahorga chiqib tayyor bo'lib qoladi shular. 9 million 700 atrofida savdosi bo'libdi. Bularchi bular qanchadan bo'ldi savdosi bular? Bularni ko'raylik bo'lmasa. Ha, bular narx qanchadan bo'ldi aka? Murod narxlarni bilaylik buni boqmalar. Bu dala buqachalar. Ha, 20 dan 10 dan bo'ldi mana.
2 oldin ham undan. Yo, sotildi. 10 million so'mdan sotilibdi tekisga bular qirg'iz parodan. Boylar o'sha biri 10 ga, biri 10 atrofida kelib qoladi. Qirg'iz parodan. Dalaga haydaydi bular, bular hammasi. Narx, ha, toza qirg'iz. Narxlar qanchadan bular, aka sizlardanmi? 94 dan oshdi, 5 tasi. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, 12 ga. Mana 5 tasini, mana shu 5 tasini mana shungacha bo'lgan. 9 million 400 ming so'mdan savdo bo'lib turibdi ekan o'zi. Boylar o'sha 1.5 dan yuroq, 1.10 ovoz berilgan. 1.10 atrofida kelib qoladi o'zi. Joy to'g'riligidan ana qila olmadi ko'p. Bular shunaqa dalaga haydaydi ular hammasi. Bunisicha qo'ng'irlar, nima bir bo'ldi bunisi? Hoja, mana nima bir bo'ldi? 10 million 400 edi. Sotildimi? 10 million 400 ming so'm sotilgan, boylar 1.15 atrofida buni. Endi o'sha dalaga chiqib ketadigan variantlardan biri. 1.15 atrofida. Bunisicha shivat qancha bo'ldi buni puli? 90 necha bo'lyapti? 3. 9 million 300 ming so'm bu. Qirg'izistondan tushganmi? Bu mesni paroda oshqayapti-da shu mesni. Mesni paro o'zimiz O'zbekistonnik bo'lishi kerak mundjalda. O'zgandan olib tushdim 3 kun bo'ldi o'zim. O'zimiz olib chiqamiz deganim Qirg'izistonnik qulog'i teshib bir kez bo'ladi-da. Hammasi bir xil bo'ladi. Ha, buni bir hafta. Ha. O'zgandan tushgan ekan, ha. Nim olami, nim. 9 million 300 ming so'm savdo bo'lib turibdi ekan hozir bu. Narxlar qanchadan bular? Gapda narxni aytib ko'rsak. 8 million 500 mingga sotilgan varianti bunisi. 8 million 500 ming so'm. Bular kimdan bular? Men sizdanmi? Qancha narxi ularda? Qanchaga ketdi bu? 10 million 500 ming so'mga. Boylari 1.10 atrofida. Dalaga chiqib ketdi. Uchovi ham ketdi 10 milliondan? Ular 11 dan kam. Bular 11 million so'mdan kami borlar. Bozor qancha berdi bunga? 10 million 500 ming so'm. Savdosi bo'pti. Bunisicha? Bunga 10 million so'm savdo bo'pti. Bo'y buniki 1.15 chiqib qolsa, buniki 1.10 atrofida. Bu qay? Abusmayib ketadi. Va bo'zangiz narxi nech pul? Qani bo'za? Bo'zangiz narxi nech pul? Ketdi mana. Mana shuni ko'raylik-chi, boylari. Boylari 1.10 atrofida. 12 million 500 ming so'm. O'zimiz haqiqiy Jaydar Namanganlik akalarimiz. Shunaqa bo'lsa-da, yana bor uyda. Nomer ayting. To'xtab turing, buni narxini bilaylik. Qancha narxi buni? 12.5 dan kam bor. 12 million 500 mingga kami bor. Bozor qancha pul berdi? 1 million 600 ming. 11 million 600 mingga berilmadi. Hozir bitta telefon qilib ber desa berib yuborasiz. Yo'q, ustiga yursa beramiz. Ustiga yursa beramiz. Nomeringizni ayting. Hop, uyda, uydan ishda bor yana. Ota bor, 12 ta bor. Hop, yana uyda 12 ta bor ekan. Voxali, vodiyli boshqa yerdan telefon qilsa, yetkazib berasiz ha? Jo'nat o'ra zastavka ichida qilib. Nomer ayting. Nomer ayting bo'pti. Endi nomer aytaylik ha. To'xtab tur, mana tushgan. Ha, nomer ayting. 50 bilan. Hop, 50 lik kodi bilan. 508. 508. 1177. 1177. Uy qayerda? Uchqo'rg'onda. Uchqo'rg'onda. Uchqo'rg'onlik akalarimizdan aka. Dastavka xizmati kelishilgan narx ichida o'zi. Viloyatga bor. Yo, shu aytib qo'ydik mana, xudo xolasi. Nomer qoldirdik ha. Qiziqqan aloqaga chiqa berasizlar. Bunisi kimdan? Xo'p, endi nariga krupniy ko'tarib. Va bu qanchadan sotildi? 8-dan. 15 million 750 mingga ikkovi, jupa. Boylari 1.10, o'zimiz mesni paroda ular. Aka? Xo'p, buni narxi qancha bo'ldi, aka? 11 million savdosi bo'ldi, berilmadi. 11 million qo'shilsa beriladigan variant. Boylari 1.10 atrofida chiqib, qirg'iz paroda, lekin uzun aka. Mol yerga yaqin uzun, stakan yo'q degani. Uzun. Boqsa mol bo'ladi mana. Bular kimdan? Bu bular kimdan hali? Egalar mo'ljalda yo'q. Chiroyli kasifat shunga qaragan. Otam olib chaqiradi. Qudrat o'z. Yangi chiqishiga. Assalomu alaykum. O, bular narxini chiqib o'l narxi. Bor yo'q narsa. Kimdan bu? Mashinadanmi? Yo'qmi? Bular. Aka, mana 3 ovoz 30 millionga sotildi. 10 million so'mdan bu 3 ovoz. Qayerga ketdi bu 3 ovoz? Birlashgan. Namangan birlashgan, Yangiqo'rg'on tumani birlashganda. Xo'p, bular qanchadan narxi bularni qolganda? Bular 11 dan kam. 11 million so'mdan kami bor. Boylari, xo'p, maniki 1.10 chiqib qolsa, mana 3.10niki. 1.15 deydi. 1.10 ga plus deylik, 1.10 ga plus ekan bular. Lekin semiz yaxshi. Gavdasiga qaraganda semiz bular, sutga to'ygan. Mallaniki 1.15 chiqadi lekin. 1.15 ga plus. Bular narxini qanchadan berdi bozor?
Mozor qanchadan berdi aka bularga? O'zbekistonga kelsa 10 million 200 mingdan qilishyapti, mana ular 30 millionga berildi. Xo'p, 10 million 200 mingdan ikki o'sha 9 million 800 ming qilyapti. Bunisim 9 million 800, bular bir 15 plyuslar, mana ular bir 15 chiqadi deyaptilar, toza. Xo'p, bitta nomer aytaling, mana shu xolosmi yo bormi naqdaga? Yo, tugadi bizda. Mana shu qol. 10 bitta molda mana shu 3 dona qoldi. 10 bittadan 3 dona qopti. Nomerni ayting. 94lik 804 51 10. 94lik 804 51 10. 10. Dastavka bo'ladi. Bo'ladi. Qiziqqanlarga nomer qoldirdi, xudo xolasa. Bu qanchaga ketdi mana? Mana qanchaga ketdi bilmadingizmi? Yo, uni bilmadim. Qancha bo'ldi bu? 11 million 200 ming olindi. Bir 15 plus chiqadi bu ham. 11 million 200 ming qayerga oldinglar, qayerga? Uychaga. Uycha. Uych tumaniga. Bular qanchadan narxi? 14 million so'mdan kam bor. Qaysi mana shu ekkovimi? Bozor qanchadan berdi bu? Qudrat o'z. Qudrat o'z, bo'ldi yangisi. Hozir o'sha ketdi. Xuddi o'sha. Bitta urun bosar kerak bormi? Xo'p, bozor qanchadan berdi bularga? 10 deyapti, 10 12. Yo'q. Eng qimmati eng past 13.2. 13 million atrofida savdosi bo'lgan. 13.2 qilyapti. 13.2 mana savdosi o'tdi kattasiga. Kattasiga. Kichigicha. Jichakam 12 million kichiga. Xo'p, nomer qoldiramizmi? Ha, 94 94lik. 150 76 75. 150 76 75 aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, boylar 120 ga chiqib qoladi, 120. Bu qayerga qirg'iz parodami? Begavot. Begavotdan tushgan. Uni qanaqaligini bilmaymiz. Xo'p, endi inshaalloh mana bu taraf narxlarini o'rtaylik, mana bu tarafdan ko'p ekan. Bu taraf oldi. Endi mana shu taraf qirg'izlarni bilaylikchi narxlarni. Mana mana shu ham o'njoqli sotilgan varianti. Mana sotilganlarni bilar. Va necha pul ketdi bular? 7 tagida turadi. Yo'q, shu bir yakshanba, dushanba. Aka, qanchadan ketdi bular? 11 dan. 11 million so'mdan. Ishlasa? Davrasi 11 dan bog'liq. Ishlasa? Nishta beda, bitta mana shu xolosmi? 11 dan 22 ga bo'ldi. O'sha shu tugini so'radim, ikkitami bitta. Ha, mana shu mana. Bo'ylari biri 15 atrofida keladi. Ikkitasi, bittasi nima ketyapti? 11 million so'mdan, juppa 22 millionga savdosi bo'libdi bularni. Bular kimdan? Kichikroqlar. Bular. Egalari o'njalda yo'qchiga. Sizdan aka bular emas bitta? Kimdan bular? Bu kimdan? Sizdanmi? Egasi ketdi. Mana shunda bozor kelsan egasi ketdi degan gap ko'pchilikka zo'r bo'lib qoldi. Mayli nasibda. Xo'p, bularni bo'ylari 1.10 dan kelib qoladi, lekin narxlari o'sha 10 million atrofida bari bular. Bozor nimaga bugun kun bozor ko'rib bildik-ku. 10 million so'mdan narx chiqaveradi bularniki. 10 millionga qo'shilgan, 10 million ozgina nari berisi bilan. Yo'ni kattaroqini bilaylik-chi. Bular narx qanchadan o'sha aka? 12 million 500 dan. Bular toza qirg'iz parodami emas? Qirg'iz. Nechta bor o'z bu yerda? Mana shu ikkita, bitta setilnergi. O'z mana shu bitta qoldimi? Buni 11 million 800 qaytdi. 11 million 800 o'z mana shu savdo bo'lib turibdi. Bo'ylar 1.20 ga 1.15 chiqib qoladi. 1.20 chiqmasa. 1.20 ga endi 1.15 ga plusda. Xo'p, nargis qanchaga ketdi? 12 million 200. 12 million 200 ming so'mga mana shu savdo bo'libdi mana. Qirg'iz parodi bo'ylar lekin buniki 1.20 ga chiqib qoladi. 1.20 chiqib qoladi. Bular kimdan sizlardan? Bizdan aka. Qancha narx aytilyapti bular? Bular 12.5 dan kam bor. 12.5 million so'mdan kam bor. Bozor qancha pul berdi shunda bularga? 22 xolos. Juppaga 22 million. 22 beryapti. Yuz yaxshi bo'libdi-ku, 1 million. Ozgina bordi. Ozgina qopdi, lekin 12 11 million so'mdan savdo 22 million bo'libdi. Bunisichi? Bunisi bizdan bor. Xo'p, bo'ldi. 40 buqa deyishyapti. 11 millionga tevadi deyapti. 11 million tevasida savdo bo'lib turibdi. Shuna deyapti. Xo'p, buni bo'ylari 1.20 chiqib qoladi. 1.20 mana ikkovinida. Bu ham 1.20 chiqadi, lekin manandan ko'ra ozg'irroq. Ozgina ozg'irroq. 11 million tevasida savdosi bo'libdi buni ham. Siz ham aka bilasiz? Xo'p, egalar yo'q aka bularni. Bu sizdan aka bular? Buradan masala. Buni sizdanmi, kimdan bular? Qancha narx bo'ldi bu qirg'iz parodan? 11 million. Targ'il 11 million so'm savdosi bo'libdi. Rosa
Buni boqorsan bo'laveradi, mashg'ulotga zo'r simiraveradi bu. Targ'a. O'zgarish yaxshi bo'ladi. 11 million tekisga savdo bo'ldimi? Bo'ylari 1.10 o'sha, 1.15 ham kelib qoladi. 1.10 ga plus-da. Bunisicha bunisi. 10 million 500 ming savdosi bo'lib turibdi. Buni ham bo'ylari bir xil 10 million 500 ming so'm savdosi bo'lib turibdi ekan hozir buni. Berilmayotgan varianti. Mana orqadagilar sotilganmi bular? Kimdan bular? Qirg'iz qo'pabani. Hamma bu joyini. Qiz mana shu yerda manjalda shunisi yo, mana uni savdo bo'lib turibdi. Akalarim so'rashyapti. Aka qaysi biriga qancha berdingiz? Qancha berdingiz bunga? 8 million beribdilar hozir bunga. Qirg'iz paroda, lekin ozg'in dalaga chiqadigan bo'ylari 1.10 ga chiqmaydi, 1.5 ga plus chiqadi. Kerak emas, garochi bo'ldi, bor. Buni kerak emas. Yedirib ichirib kiyim beraveradi. Ana. Akalarimiz shunaqada bekorgolik sotardan chiqadi. Puli kerak emas, yedirib ichirib kiyim pul berasizlar, gap yo'q. Aka, menga ber mana shu mol. Xo'sh, Narglar sizdan aka kattaroqlar. İkita qoldu. Mana shu ikkita qopdi. Xo'p. Buni sizlar xudo xolasa, videolarimiz qo'ldan kelgancha yoritib berdik. Videoni xato kamchiliklarga uzr. Qo'ldan kelgancha yoritdik. Kanalimizga obuna qilib qo'yasizlar. Kommentariya fikrini qoldirgancha ovoz qanaqa, sifati qanaqa? Telefonni yangilaganmiz inshaalloh. Mana ikkita buni qo'shib qo'ydim. Videoni xato kamchiliklarga uzr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.